O'zbekistonda iste'molchilarning ichimlik suvi va kanalizatsiya xizmatlaridan qarzdorligi sarkam 1 trillion so'mga yetgan. Shu sababli ichimlik suvidan qarzdor iste'molchilarga kredit bermaslik taklifi ishlab chiqilmoqda. Toshkent viloyatida noma'lum shaxs mansabdor xonasiga fayl papka ichiga 5000 dollar tashlab ketgan aniqlandi. O'zbekiston maymunchechak kasalligini kirib kelishiga tayyorgarlik choralarini kuchaytirmoqda. Assalomu alaykum. Yangiliklar va muhim voqealiklar bilan boshlangan haftaning ilk kunidan eng so'nggi xabarlarni Daryo tafsilotida e'tiboringizga havola qilamiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Xabaringiz bor, qonunchiligimizda pora berish ham, pora olish ham jinoyat hisoblanib, tegishli tartibda javobgarlikka tortilishga sabab bo'ladi. Toshkent viloyatida noma'lum shaxs mansabdor xonasiga fayl papka ichiga 5000 dollar tashlab ketgan. Mas'ul esa bu holatda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar berib, korrupsion holatning oldini olgan va bu ishi uchun mukofotlangan. Ma'lum qilinishicha, voqea 16 avgust kuni sodir bo'lgan va ushbu holat bo'yicha zudlik bilan viloyat boshqarma boshlig'i va boshqa mas'ul xodimlar guvohligida dalolatnoma rasmiylashtirilib, xizmat tekshiruvi o'tkazish bo'yicha zarur ishlar amalga oshirilgan. Hujjatda begona oq payal turgan ekan. Bu endi stolimda qaysi hujjat, nima hujjat qayerda turganini bilaman. Shuning uchun bu begona hujjat bo'lgani uchun shunday olib ko'tardim bu yoqqa qo'yish uchun. Begona ham og'ir nima bo'lgani uchun tashab, bu nima bu? Nima ekan bu deb shunday tashadim. Qarab buni bilmaganimizdan keyin endi yonimda mutaxassisimiz bor. Birga ishlab o'tirganimizdan keyin turib ketishdan oldin bunaqa holatni ko'rganimdan keyin boshlig'imga darhol xabar berdim. Boshliq, mana stolim ustida shunday begona fayl turibdi. Ichida nima borligini bilmayman. Oppoq qog'oz, lekin og'ir bo'lgani uchun stolimda turgani uchun sizga aytyapman birinchi. Bilmayman nimaligini deb boshlig'imga xabar berdim. Keyin boshlig'im hozir uzoqda bo'lganligi uchun hozir men yetib boraman. Xabar bering darhol huquq ta'limot organlariga dedi. Xabar berdim telefon qilib, boshlig'im kelguncha ulardan ham xabardor qildim va boshlig'imni koridorda kutib turdim, xonaga kirmasdan. Mazkur vaziyat maktabgacha va maktab ta'limi vaziri Hilola Umarovaning shaxsan nazoratiga olindi hamda holat bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rnatilgan tartibda xabardor qilindi. Ayni vaqtda zarur surishtiruv ishlari olib borilmoqda, deyiladi maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi xabarida. Toshkent viloyati maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi inson resurslarini boshqarish va rivojlantirish bo'limi boshlig'i Nazokat O'rozova halolligi uchun vazirning tegishli buyrug'iga asosan lavozim maoshining 3 barobar miqdorda moddiy rag'batlantirilgan. Ichimlik suvidan qarzdor iste'molchilarga kredit bermaslik taklifi ishlab chiqilmoqda. 15 avgust kuni O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyatida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda ma'lum qilinishicha, O'zbekistonda iste'molchilarning ichimlik suvi va kanalizatsiya xizmatlaridan qarzdorligi sarkam 1 trillion so'mni tashkil etmoqda. Ma'lum qilinishicha, O'zbekistondagi 5 million xonadonning 50%ga yaqinida qarzdorlik mavjud. Gazeta O'zining yozishicha, O'z suv ta'minot ichimlik suvi va kanalizatsiya xizmatlaridan qarzdor iste'molchilarga kredit bermaslik taklifi ishlab chiqilayotganini ma'lum qilgan. Aytilishicha, aholi orasida to'lov intizomini shakllantirish, ichimlik suvi ta'minoti tarmoqlari va oqova suv xizmatlaridan noqonuniy foydalanish holatlarining oldini olish maqsadida chora-tadbirlar va tushuntirish ishlari olib borishga qaramay, qonun buzilish holatlari hamon kuzatilmoqda. O'z suv ta'minot boshqarma boshlig'i Sultonxo'ja Dadaboyevning so'zlariga ko'ra, qarzdorlik salkam 1 trillion so'mni tashkil qilmoqda. Shundan 715.2 milliard so'mi jismoniy shaxslar, salkam 250 milliard so'mi esa yuridik iste'molchilarga to'g'ri kelmoqda. O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati bo'lim boshlig'i Shahboz Sarmarovning so'zlariga ko'ra, hozirgi paytda ichimlik suvidan qarzdor iste'molchilarga kredit bermaslik tizimi ishlab chiqilmoqda. Bugungi kunda kredit tashkilotlari, ya'ni banklar bilan integratsiya jarayoni yo'lga qo'yilishi arafasida. Ichimlik suv va kanalizatsiya xizmatlaridan qarzi bor iste'molchilarga qarzdorlik bartaraf etilmaguncha har qanday turdagi kredit bermaslik taklifi ishlab chiqilmoqda. Agar iste'molchilarning nomida uy bo'lmasa-da, lekin u ro'yxatda turadigan xonadon suv ta'minoti tizimida qarzdor bo'lsa ham kredit berilmaydi. Ayni paytda ushbu tartibni yo'lga qo'yish ustida ishlar olib borilyapti. Shuningdek, hozirda qarzdor iste'molchilardan qarzini undirish uchun gaz va elektr energiyasi tizimlari bilan bog'lash varianti ham qaysidir darajada ko'rib chiqilmoqda. Bu masala chuqurroq tahlil qilinib, keyin yana bir qarorga kelinadi, dedi Sarmanov. Avvalroq qo'shni Qozog'iston chegarasida yangi virus sabab nazorat choralari kuchaytirilayotgani xabar berilgandi. Endilikda O'zbekistonda ham
maymunchechak kasalligi kirib kelishiga tayyorgarlik choralari kuchaytirilmoqda. Bu haqda bugun 19 avgust kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi boshqarmasi boshlig'i Rustamjon Ikromov ma'lum qildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan xabarlariga ko'ra, demak, butun dunyoda maymun chechagi infeksiyasini yangi to'lqini yuzaga kelayotganligi aks ettirilgan ma'lumotlar bor. Va ushbu ma'lumotlarga ko'ra, demak, Janubiy Afrikada bugungi kunda keng tarqalayotgan yangi shtammi oqibatida yuzaga kelgan to'lqin tufayli, demak, sog'liqni saqlashda favqulodda holat deb e'lon qilindi. Bu Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan berilgan ma'lumotlar asosan, demak, endemik tusdagi bo'lgan maymun chechagi infeksiyasini Afrika mamlakatlarida keng tarqalayotganligini bildiradi. O'zbekiston Respublikasida ham ushbu kasallikni kelib chiqishi, uni etiologiyasi, uni epidemiologiyasi, uni profilaktikasi, uni tashxislash hamda davolash usullari yuzasidan uslubiy qo'llanma ishlab chiqilgan va ushbu uslubiy qo'llanma, demak, ushbu kasallik yuzasidan birinchi ma'lumotlar olingan 2022 yildan buyon amal qilib kelmoqda. Qayd etilishicha, maymunchechak virusi so'nggi oylarda global xavf omillariga aylangan va Afrika, Yevropa, Janubiy va Shimoliy Amerika mintaqalarida kasallanish ko'rsatkichlari sezilarli darajada oshgan. Shu sabab, kasallikning chetdan kirib kelishi va tarqalishini oldini olish borasida xalqaro aeroportlarda, temir yo'l va avtomobil yo'llari orqali chegara kesishgan joylarda sanitariya nazorat punktlari mutaxassislarining hushyorligi oshirildi. Shuningdek, maymunchechak virusining etiologiyasi, klinikasi, epidemiologiyasi va profilaktikasi bo'yicha uslubiy qo'llanma asosida mutaxassislarning malakasi oshirildi. Toshkentda o'zini O'zbekfilm mas'uli deya tanishtirgan shaxs mahkuma ayol hayotiga bag'ishlangan serial suratga olish evaziga firibgarlik yo'li bilan 20 ming dollar olganda ushlandi. Toshkent viloyatida esa chet tili bo'yicha soxta sertifikat olib bermoqchi bo'lgan konsalting firma boshlig'i 3500 dollar olgan vaqtda qo'lga olingan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departament bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent shahrida yashovchi 1975 yilda tug'ilgan fuqaro o'zini go'yoki O'zbekfilm davlat unitar korxonasi mas'ul lavozimida ishlovchi shaxs sifatida tanishtirib, Toshkent viloyatidagi jazoni ijro etish muassasasida jazo o'tayotgan mahkuma ayol hayotiga bag'ishlangan ko'p qismli serialni suratga olish uchun kinematografiya agentligi huzuridagi badiiy kengashda ishlovchi tanishlari orqali ruxsat olib berish evaziga 20 ming AQSh dollar olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Navoiy kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatiga qarashli Janubiy kon boshqarmasining bo'lim boshlig'i o'rinbosari Qo'shrabot tumanida yashovchi 2 nafar fuqaroni ushbu kon boshqarmasiga ishga kiritib qo'yish evaziga 5 ming AQSh dollar olgan vaqtda Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan ushlandi. Tergovga qadar tekshiruv davomida aniqlanishicha, mazkur shaxs 2023 yilning sentyabr oyida Zarmiton koniga ishga joylashtirib qo'yishni aytib, Qo'shrabot tumanida istiqomat qiluvchi 4 nafar fuqarodan jami 9000 AQSh dollar olgan va o'z ehtiyojlari uchun ishlatib yuborgan. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda konsalting firma rahbari o'zining yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali poytaxtlik fuqaroga chet tilini bilish bo'yicha milliy sertifikat olib berib, uni Toshkent davlat yuridik universitetining magistratura bosqichiga o'qishga kiritib qo'yish evaziga 3500 AQSh dollar olgan vaqtda ushlandi. Hozirda uchala shaxsga nisbatan ham jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. O'zbekistonda harorat asta-sekin ko'tarilib, ish haftasining oxirigacha nisbatan qulay bo'ladi. O'zgidromet 20 avgust kuni qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Unga ko'ra, mamlakatning aksar hududida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 ms tezlikda esadi. Prognozlarga ko'ra, yomg'ir yog'ishi kutilayotgani sababli tog'oldi va tog'li hududlarda sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Harorat kechasi 15-20 daraja, kunduzi 30-35 daraja atrofida bo'lishi kutilmoqda. Eng xolis va tezkor yangiliklarni Daryo tafsiloti orqali kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.